o'qisam shuni menga yarib qavatla degan so'z yotar. G'ilm oluda da naqshu, taqrorlov, qavatlov, qat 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 martaba martaba har vaqt qoraysan, yoddan o'qiysan, qoraysan, yoddan o'qiysan. Eshitasan, boshqaga sirlaysan. Mana shulay bilan shuning bilan esda ko'ngilda qolatirgan bor. Ko'ngilda qolatirgan. Ham endi ham bir ko'p men tambiq al-Ghafiyin kitobini har vaqt murojaat etaman deb u o'sha bizning Hanafi mazhabindagi Abu Lay Samarqandi rahimahullohning bir hikmatli bir kitobi degan o'ylimda. Hamma payg'ambarimiz